2023 yıl turli siyosiy va jamiyat hayotiga ta'sir etgan juda ko'plab voqea va hodisalarga boy yil bo'ldi. Nafaqat O'zbekiston, balki mintaqamiz va butun dunyoda jiddiy o'zgarishlar ro'y berdi. Bugun shu haqida gaplashamiz. Yil boshida Turkiyada 100 ga yaqin juda kuchli 7-8 ballik zilzilalar kuzatildi. Natijada 45 mingdan ortiq inson halok bo'ldi. Jabrlanganlar esa son-sanoqsiz. Zilziladan keyin 2100 dan ortiq insonda aftershock holatlari kuzatildi. Zilzila oqibatida 50 dan ortiq mamlakat Turkiya xalqiga insonparvarlik yordamlarini yubordi, jumladan O'zbekiston ham. Bundan tashqari Armaniston hamda Ozarbayjon o'rtasida boshlangan urush aynan 2023 yilda siyosiy konsensus bilan yakunlandi. Qorabog' Ozarbayjon qo'liga o'tdi va uzoq vaqt davom etgan siyosiy va harbiy tortishuvdan so'ng Armaniston hukumati ushbu konsensusni va nihoyat tan oldi. Bir necha bosqichli kelishuvlar va hujjatlar imzolandi. Ushbu urush natijasida 3825 nafar arman va 5000 nafar ozarbayjonlik halok bo'ldi. 400 dan ortiq inson yaralandi va 25 kishi bedarak yo'qoldi. Oqibatlar qatorida 40 mingdan ortiq tinch aholi jang maydonlariga aylangan hududlarni tark etishga majbur bo'ldi. Ushbu urushda nafaqat ushbu ikki xalq vakillari, balki suriyalik jangarlar ham jang qilgani keyinchalik ma'lum bo'lib qoldi. Yil davomida bir kun ham to'xtamagan va deyarli 2 yildan beri davom etayotgan voqealardan biri bu Ukrainadagi urushdir. Har ikki tomondan ham minglab askarlar, Ukraina tomonida esa juda ko'plab qurbonlar borligi hammamizga ma'lum. Umumiy statistikalar esa turlicha. Vladimir Zelenskiy bu yil ham o'z mamlakatini Rossiya ishg'olidan turli usullar bilan saqlab qola oldi. Putin Rossiyasi esa har qanaqasiga ham urushni davom ettirishini ma'lum qildi. 6000 dan ortiq sanksiyalardan keyin Rossiya iqtisodiyotida silkinishlar kuzatilmadi. Rossiya urush sababli yopilgan g'arbiy koridorlarni sharqqa tomon qayta ochdi. 3-chi dunyo mamlakatlari Rossiya tovar va tabiiy boyliklarni sotib ola boshlashdi. Shu bilan birga Rossiya uchun kerakli vositalar aynan mana shu davlatlar orqali yetkazib berila boshlandi. Ukrainadagi urush fonida Germaniyada hukumatlar tarkibi yangilandi. Viktor Orban Vengriyasi esa Yevroittifoqdan konsensuslardan chekindi. Turkiya diplomatiyasi Yevropani energiya va yoqilg'i inqirozidan saqlab qola oldi. Nemis biznesmenlari Rossiya tabiiy gazini xususiy shirkatlar orqali Yevropaga olib o'tish natijasida dunyo milliarderlari qatoriga qo'shildi. Amerika Qo'shma Shtatlari urush natijasida Rossiya gazidan voz kechgan Yevropaga gaz yetkazib berish orqali 50 milliarddan ortiq foyda ko'rdi. Ukraina qarz botqog'iga botib, hattoki aholiga pensiya ham tarqata olmay qoldi. Yil yakunida AQShdan berilayotgan moliyaviy yordamlar nol qiymatiga tushirilishi natijasida Ukraina moliyaviy orientirni Yevropa ittifoqiga qaratdi. AQShdan kelayotgan yordamlarning uzilishi fonida Rossiya g'alabaga yanada ishonch bilan intila boshladi. Natijada o'tgan haftada Rossiya armiyasi tomonidan 50 dan ortiq raketa hujumlari uyushtirildi. Ukraina xalqi ko'plab qurbonlar berdi. Ushbu hujumlar sodir bo'lishidan biroz oldin AQSh va Germaniya o'z qo'shinlarini Skandinav mamlakatlariga olib kirdi. Bu voqea Germaniya uchun 2-chi jahon urushidan keyingi ilk xalqaro qo'shinlar ko'chirilishi bo'ldi. AQShning dunyodagi eng xavfli va bir vaqtning o'zida bortidagi insonlar uchun eng xavfsiz bo'lgan qiyomat kuni samolyoti osmonga ko'tarildi va Biden ortidan Skandinaviyaga uchib keldi. Rossiya ham o'z navbatida o'zining strategik ballistik raketalarini Belarusga joylashtirdi. Voqealar rivojining 2024 variantini birgalikda kuzatamiz. 2023 yilda Tayvan inqirozi yaqin tarixdagi o'zining eng cho'qqisiga yetdi. Xitoy birligini qo'llab-quvvatlovchi juda ko'plab mamlakatlarning bayonotlariga qaramay, AQSh Tayvanni hali hamon Xitoyga gijgijlamoqda. Tayvan va AQSh o'rtasidagi harbiy kelishuvlar albatta sharq gegemonligi uchun da'vogar Xitoyni ranjitmay qolmayapti. Xitoy raisi Si Szinpin 2023 yilning oxirgi kunlarida Tayvanni Xitoy tarkibiga qaytarish bo'yicha aniq va lo'nda fikrlarini bayon qildi. Bu arada Xitoy dengizdagi muammolari sabab Filippin bilan ham qator nizolarga bordi. AQSh harbiy samolyotlari Xitoy atrofida bir necha bor ko'rinish berdi. Tayvan masalasi bo'yicha barcha xalqaro hujjatlar Xitoy foydasiga gapirsa-da, AQSh buni shunchaki tan olgisi kelmay, Tayvanni rag'batlantirishda davom etmoqda. Shu jihatdan AQSh 2024 yilgi moliyaviy va harbiy byudjet tarkibiga Tayvan masalasini ham qo'shdi. O'tgan yili sodir bo'lishi mumkin bo'lgan ushbu urush boshlanmadi. Ammo katta ehtimol bilan 2024 yilda mojaro yana avj olib ketishi mumkin. Buning isboti AQSh byudjeti taqsimoti va yil yakunlariga Xitoy raisining bayonotlari deb olishimiz mumkin. Shimoliy Koreyaning uzoq sharqdagi agressiyasi ortib borishi davri aynan 2023 yilga to'g'ri keldi. Yapon dengizi va Yaponiya oroli bo'ylab yuzlab marotaba ballistik raketalar
raketalar uçurildi. Voqealar fonida Janubiy Koreya va Yaponiya AQSh bilan harbiy kelishuv imzoladi. Kim Chen In 2023-yilda ilk bor xorijiy mamlakat rahbarlaridan biri Vladimir Putin bilan Vladivostokda uchrashdi. Natijada Ukrainadagi urushda Rossiyani qo'llab-quvvatlash uchun o'q-dorilar yetkazib berishni boshladi. Ta'kidlash joizki, ikki mamlakat o'rtasidagi yaqinlik SSSRning ikkinchi rahbari Stalin davridan boshlangan va hozirgacha Uzoq Sharqdagi Rossiya va Shimoliy Koreya aloqalarini rivojlantirib kelmoqda. Kim Chen In 2023-yilni Amerika va uning ittifoqchilarini yo'q qilish tahdidi bilan yakunlagani hech kimga sir bo'lmasa kerak. O'tgan yilning eng kulminatsion siyosiy fojiasi bu G'azodagi boshlangan Hamas harakati va Isroil o'rtasidagi yuzaga kelgan va hali hamon davom etayotgan urush bo'ldi. 7-oktyabrda kutilmaganda shiddat bilan hujumga o'tgan Hamas askarlari Isroilda mingdan ortiq yahudiy qarshi kuchlarni o'ldirishdi. Isroil tomoni esa qarshi hujumga o'tishi natijasida 21 mingdan ortiq inson hozirgi kungacha halok bo'ldi. G'azo sektori siqib qo'yildi. Hamas deyarli 3 oydan beri hech qanday tashqi ta'minot Isroil bilan jang olib bormoqda. Natijada Isroilning mintaqa va butun dunyodagi obro'siga jiddiy putur yetkazildi. Ko'plab dunyo mamlakatlari Isroilni agressor davlat va Falastin xalqi genotsidida ayblamoqda. Aslida 60-yillarda boshlangan mojaro natijasida Falastin juda katta qismini Isroilga berishga majbur bo'lgan. To'g'rirog'i, Isroil ushbu hududlarni anneksiya qilish orqali egallab olgan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti xalqaro rezolyutsiyalar qabul qilishga AQSh va uning ayrim ittifoqchilari jiddiy qarshi chiqishmoqda. Ochiqchasiga falastinliklar qirg'iniga ko'z yumishmoqda, ammo Hamas ham chekinmayapti. G'azo sektorining ba'zi qismlarigina qo'ldan ketgan bo'lsa-da, Hamas Isroil armiyasiga jiddiy talafotlar yetkazdi. Hech qanday ittifoqdoshlarsiz yolg'iz o'zi dunyoning yarmiga qarshi chiqmoqda. Butun dunyo xalqlari esa ularning jasoratiga qoyil qolib, Falastin genotsidining sariq matbuot bilan yashiringan jihatlaridan xabardor bo'la boshlashdi. Natijada butun dunyo xalqlari ushbu qirg'inni to'xtatish uchun minglab mitinglar uyushtirdilar. Butun xristian dunyosi o'zlarining Rojdestvo bayramini G'azo bolalari halokati fonida qayg'u bilan nishonladilar. Urush natijasida 21 mingdan ortiq inson halok bo'ldi. Ularning 3dan 2 qismi ayollar va bolalar edi. 40 mingdan ortiq insonlar esa turli darajada jarohatlandi. 2 million aholi o'z vatanini tark etishga majbur bo'ldi. Shuningdek, Turkiya va O'zbekistonda prezidentlik saylovlari bo'lib o'tdi. Yurtimiz konstitutsiyasi 1,5 yil davomida qayta ishlab chiqildi va umumxalq referendumiga qo'yildi. 2024-yilda esa bizni oldinda deputatlik saylovlari kutib turibdi. Bundan tashqari, bu yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashi raisligi uchun saylovlar Rossiya, AQSh va qo'shimcha 100ga yaqin mamlakatlarda turli darajadagi saylovlar bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Dunyo siyosiy tartiboti yangi bosqichga ko'tarilishi, yangi urush o'choqlari paydo bo'lishi prognoz qilinmoqda. Xabardor o'z jamoasi ushbu yilda butun dunyoga tinchlik va xotirjamlik tilagan holda yangi yildagi faoliyatini yangi bosqich va yangicha ruhda davom ettiradi. Biz sizlar uchun hammasidan xabardormiz. Sizlarni ham xabardor qilib borishda davom etamiz.